Ayaklarım git. Kanaka engele çıksam eken. Neme doğru kısam eken. Antibiyotik kısam eken. Bu otoneler tomonidan noto'g'ri olingan taktikalardan bittasi bo'ladi. Bolam dedi, surunkalaringiz bor, o'tkirlaringiz, surunkalaringiz bor dedi. O'tgan gal dedi, olib borganimda deksametazon qilib yurgandim, mana shu deksametazon bilan har gal olib chiqib ketardim dedi. Nima uchun qayta-qayta bo'ladi dedi. Bu o'z xolisicha bo'lsa siz davolayotganingiz uchun, laringit qaytalanyapti. O'z xolisicha ingalyatsiya qo'yganingiz uchun qaytalanyotgan bo'lishi mumkin. Bir ramcha o'rinda laringit o'z o'rta, yengil, o'rta, og'ir darajalari bo'ladi. Endi darajalarga ajratish bir tomondan noto'g'ri ham bo'lishi mumkin, chunki yengil darajasi birdaniga og'ir darajaga o'tishi mumkin. Bu o'z navbatida nafas qisilishiga va traxeostomiyaga trubka degan narsani qo'yishimizga sababchilardan bittasi bo'lishi mumkin. Bu bir. Ikkinchidan, kelib chiqish omilidan jihatidan bu bakteriyal infeksiyaning ta'sir natijasida vujudga kelishi mumkin, virusning infeksiyasi natijasida vujudga kelishi mumkin yoki zamburug'li infeksiya, qani zamburug'li infeksiyada natijasi uchib kelayotgan bo'lsa, biz antibiotik qilgan bo'lsa, ahvol nafas bo'g'ilishi yanada og'irlashishi mumkin. Oddiy bola bir qusgandan keyin ham quduq massasi bilan oshqozonni kislota chiqish natijasida yuqori nafas yo'llarini kuyishi natijasida ham laringitga xos holatda vujudga kelishi mumkin. Bu yerda har doim hamisha obyektiv ko'rik, erinish kerak emas. Pediatr yoki infeksionist bo'lsa, shifokorga borib ko'rsatishimiz kerak. Laringit bu asosiy kasallikning belgisi, asosiy kasallik yoki pastki nafas yo'llarida yoki yuqori nafas yo'llarida ketyapti. Yuqori nafas yo'llarida nima ketyotgan bo'lsa, o'sha gemoriy sinusitlar buna holatda buni yo'ldirib olishimiz yaxshi omil bo'ladi. Shamollab turgan joyga biz ingalyatsiya berishimiz bir tomondan noto'g'ri bo'ladi. O'z holicha ota-onalar bu narsani qilmagani ma'qul. Tana harorat ko'tarilmagan bo'lsa, mana men bitta tavsiyam, ota-ona qilish mumkin bo'lgan narsalardan bittasi shu tez yordamni chaqirganingizdan keyin to yetib kelguncha nafas bo'g'ilish alomatlari sezilayotgan bo'lsa, tana harorat yana bir bora ta'kidlayman, ko'tarilmagan bo'lsa, oyog'iga mana shuni vannalar qilishimiz mumkin, 40 gradusli suv bilan, garchechnik bilan. Bu qay bir darajada yengillashtirib turadi, ovoz bo'g'imlaridagi shishni kamaytirib turadi, bola asabiylashishi kerak emas, asabiylashgan sariyalar ovoz bo'g'ilish kuchayishiga sababchilardan bittasi bo'lishi mumkin. Yana bir ta'kidlab o'tganimdek, sababini aniqlashimiz kerak. Nima sababdan bu bolada laringit keldi? O'sha shilliq qavati osti to'qimalari borligi bo'lgani uchun shoshgacha lojniy krup degan narsa ham bo'ladi. Bu shu to'qima borligi uchun emas, bu allergik fon, perahlajdiniya, qattiqroq infeksiya bor, surunkali infeksiya o'chog'i bu yerda simptomatik laringit degan kasallikni beryapti. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Demak, bolangizda ovoz o'zgarishi kun davomida sezila boshladimi? Nafas olishda dag'allik sezila boshladimi? Tana harorat 37.5, 37.6, 37.9 bo'lgan taqdirda ham siz shifokorga murojaat qilishingiz shart. Chunki biz bunda bolaning hayotini saqlab qolgan bo'lamiz. Laringit bu nafas bo'g'ilishi bilan bo'ladigan kasallik. Nafas bo'g'ilishi birdaniga rivojlanishi bolada og'ir holatiga sababchilardan bittasi bo'lishi mumkin. Endi to shifokorga borguncha boya ta'kidlab o'tganimizdek, agar tana harorati ko'tarilmagan bo'lsa, shu tez yordam chaqirishimiz, tez yordam kelguncha oyoqqa tana harorati ko'tarilmagan bo'lsa, vanna fizrastor tomizib turishimiz mumkin. Qay bir darajada bu ham sal yengillashtirib turadi, lekin o'z holimizcha qolgan davolar, qolgan gormonlar, qolgan antibiotiklar bo'lamidi, qolgan antigistamin preparatlari bo'lamidi, bularni hammasi shifokor ko'riga asosida, shifokor tavsiyasiga binoan amalga oshiriladi. Salomat.